Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugungi darsimiz 6-sinf mavzuyimizdagi 3-darsimiz, ya'ni kasrlar mavzusi bo'ladi. Ya'ni 5-sinfda biz sizlar bilan kasrlarni tanishgan edik. Ya'ni birinchi darsimiz bo'lgan edi kasrlarda. Endi bu kasrlar mavzuyimizning davomi bo'ladi. Ya'ni birinchi mavzuni o'rganib turib, keyin bu mavzuni ko'rishinglarni tavsiya qilaman. Bu kasrlar mavzuyimizning davomida mana 6 ta qismga bo'linar ekan bu mavzuyimiz. Birinchisi kasrlar qisqartirish bo'ladi. Keyingisi kasrlarni u mahrajiga keltirish, har xil mahrajli kasrlarni taqqoslash, har xil mahrajli kasrlarni qo'shish va ayirish, aralash sonlarni qo'shish va ayirish, oddiy kasrlarni ko'paytirish va bo'lish haqida bo'ladi. Ya'ni bu darsimiz 6 ta qismga bo'ladi. Ya'ni 6 ta mavzuga desak ham bo'laveradi. Darsimizning birinchi qismi kasrlarni qisqartirish. Kasrning surat mahrajini bir xil son ko'paytirsak, kasrning qiymati o'zgarmaydi. Kasrning surat mahraji bir xil songa bo'lsak, unda ham kasrning qiymati o'zgarmaydi. Bu yerda n 0 dan farqli son. Ya'ni katta qism n sonimi qandaydir n son ko'paytirsam surat mahrajini, kasrning qiymati o'zgarmayapti, bo'lsa ham kasrning qiymati o'zgaradi. Bu kasrning asosiy xossasi bo'ladi. Keyin ushbu mana birinchi misolda kasrni qisqartiraylik. 5 taqsim 10. Bu misolda kasrimizni qisqartirishimiz uchun kasrning surat mahrajini e kubiga bo'lishimiz kerak. E kubi shu kela sonning e kubi, ya'ni ikkita son berilgan bo'lsa, ikkita son e kubini topish talab qilingan bo'lsa, agar biri ikkinchisiga bo'linadigan bo'lsa, unda bularning kichigi e kubi bo'ladi. Surat mahrajini 5 ga qisqartirsak, ya'ni 5 ga bo'lsak, kasr xossasiga ko'ra suratda 1, mahrajda 2. Ya'ni mana bu kasrimiz 1 taqsim 2 ga tegagan. Ya'ni mana bu kasrimiz boshqacha ko'rinishi 1 taqsim 2 bo'lar ekan. 15 taqsim 55 ni qisqartiraylik. Shu sonlarga kelib e kub topaylik. 15 ni to'p ko'paytuvchiga ajratamiz, 55 ni ham to'p ko'paytuvchiga ajratamiz. 3 ga bo'lsam 5 qoldi, 5 ga bo'lsam 1. Ya'ni 15 degani 3 ko'paygan 5. 55 ni eng kichik to'p sondan boshlayapman. 2 ga bo'linmaydi, 3 ga ham bo'lmaydi, 5 ga bo'linadi. Bo'lsam 11, 5 ga endi 11 ga bo'lsam 1. Ya'ni 55 degani 11 ko'paygan 5. Ya'ni shu ikkala sonlarning e kubi, ya'ni shu ikkala sonlarning e kubi ikkalasida bir xil ko'paytuvchi darajasi bo'ladi. Ikkala bir xili 5. Ya'ni bu sonlarning e kubi 5 ekan. Yoki mana shu sonimizni 15imizni 3 ko'paygan 5 qilib olishimiz mumkin ekan. 55 sonimizni 11 ko'paygan 5 ko'rinishda yozishimiz mumkin ekan. Kasr xossasiga ko'ra kasrning surat mahrajini bir xil son ko'paytirsak, kasrning qiymati o'zgarmaydi. Bir xil songa bo'lsak, unda ham kasrning qiymati o'zgarmaydi. Endi bunda kasrning surat mahrajini 5 ga bo'lganimizda 5 ta qisqarib ketadi. 3 taqsim 11 degan javob qoladi. Mana bu kasrimiz bizda qisqarmas kasr deyiladi. Ya'ni bundan boshqa foydalanmaydi. Qisqarmas kasr shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi 32 taqsim 40. 32 va 40 ni 32 va 40 ga e kub topaylik. 32 va 40. Eng kichik to'p sondan boshlayapman. 2 ga bo'lsam 16, 2 ga bo'lsam 8, 2 ga bo'lsam 4, 2 ga bo'lsam 2, 2 ga bo'lsam 1. 32 degani 2 ni 5-darajasi, 40 degani 2 ga bo'lsak 20, 2 ga bo'lsak 10, 2 ga bo'lsak 5, ana endi 5 ga bo'lsam 1. 40 degani 2 ni kubi ko'paygan 5 ko'rinishda bo'lar ekan. Ana endi shu sonlarimizni e kubi ikkalasi bir xil ko'paytuvchining darajasi kichik, ya'ni 2 ni kubi bo'lar ekan. 2 ni kubi 8 degani 32 ni 8 ga bo'lamiz. 40 ni ham endi 8 ga bo'lamiz. Suratda 4 qoldi, mahrajda 5 qoldi. Ya'ni mana bu kasrimizni qisqartirsak 4 taqsim 5 ga teng bo'lar ekan. Endi mana bu kasrimizni bizda tayyor berib qo'ygan, kasrning surat mahrajiga bir xil son ko'payib turibdi. Kasr xossasiga ko'ra bir xil songa kasr surat mahraji bo'lsak, kasrning qiymati o'zgaradi. Ya'ni 3 ga bo'ladigan bo'lsa surat mahraji 3 ga qisqarib ketadi. 5 taqsim 8 ko'rinishda bo'ladi. Mana 5-savol ko'raylik. N ning qanday qiymatida 6 taqsim n kasr natural son bo'ladi deyapti. Ya'ni mana bu kasrimiz n ga shunday son tanlashimiz kerak ekanki, mana bu kasrimiz natural son bo'lishi kerak ekan. N ga 1 tanlasak bo'ladimi?
Enga bir tanlaganimizda 6 taqsim endi qiymati necha bo'ladi? 6 ga 1 deb o'ylayapmiz. 6, ya'ni natural son chiqyapti, to'g'ri keldi, yaxshi. Ana endi enga 2 tanlasak-chi? 6 ni 2 ga bo'lsak 3. Bunda ham to'g'ri kelyapti, yaxshi. Ana endi enga 3 tanlasak-chi? 2, bunda ham to'g'ri kelyapti. Enga 4 tanlasak-chi? 6 taqsim 4. Natural son bo'lmaydi endi. Enga 5 tanlasam-chi? Bunda ham to'g'ri kelyapti. Endi enga 6 tanlasam nima bo'ladi? Javobi 1 chiqadi. Bu yerda 1, 2, 3, 4 ta son bor ekan. Endi qanday qiymatda deyapti savolda. Shu kasr natural son bo'ladi deyapti. Endi 1, 2, 3, 6 bo'lgan, ya'ni enning 4 dona qiymatida ushbu kasrimiz natural son bo'lar ekan. Ana endi mavzuyimizni, darsimizni ikkinchi qismi kasrlarning umumiy mahraji keltirish. Kasrlarning umumiy mahraji keltirishda kasrlarimizni mahraji turgan sonlariga ekuk tanlaymiz ekan. Biz ekukda o'tgan darslarda sizlar bilan gaplashdik. Umumiy 20 sonlarning ekuk 20 bo'ladi. Ya'ni ikkita son berilgan bo'lsa, shu sonlarning ekukini topish kerak bo'lsa, agar 1 ikkinchisiga bo'linadigan bo'lsa, ularning ekuki kattasi bo'ladi. Ekugi kichigi. Bizga kattasi kerak. Mana shu sonlarimizning ekuki 20 bo'ladi. 20 ni bo'lamiz o'nga, surat chiqqanini suratga ko'paytiramiz. 2 kere 7'miz 14. 20 ni bo'lamiz 20 ga chiqqani 1. 1 ni 3 ga ko'paytirsak 3. Ya'ni ekuk qaysi biridir mahraji bo'ladigan bo'lsa, u surati o'zgarmaydi. Ana bu sonlarimiz mana umumiy mahraji keldi mana. Ushbu kasrlarimizni umumiy mahraji keltirdik. Ushbu kasrlarga mahraji keltirdik. Yana 1 ikkinchisiga bo'linyaptimi hozir bu yerda? 35 5 ga bo'linadi-ku. Ya'ni ekuki 35 ekan endi. Xo'p. Ya'ni yangi kasrlarimiz mahraji 35 dan ekuk qaysi biridir mahraji agar ekuki bo'ladigan bo'lsa, uni surati o'zgarmaydi dedik. O'zini yozamiz. 35 ni 5 ga bo'lsak 7 chiqadi. 7 ni 2 ga ko'paytirsak 14. Ya'ni mana bu kasrlarimizni umumiy mahrajiga keltirdik. Ana endi ushbu kasrlarni umumiy mahrajiga keltiraylik. 5 taqsim 8, 7 taqsim 11. E'tibor qilayotgan bo'lsanglar, 8 bilan 11 qanaqa sonlar? O'zaro tub sonlar. O'zaro tub sonlarni, ya'ni ekuki shu ikkalarining ko'paytmasi bo'ladi. Ya'ni yangi kasrlarimiz 8 ko'paygan 11 dan ekan mahraji. 8 ko'paygan 11 ni 8 ga bo'lsam 11 chiqadi, chiqqanini suratiga. Buni bunga bo'lsam 8 chiqadi, chiqqanini suratiga ko'paytiramiz. 11 ga 5 ko'paytirsak 55. 8 kere 7'miz 56. Ya'ni mana bu kasrlarimizni umumiy mahrajiga keltirdik. Ya'ni mahraji 8 kere 11 bo'lsa 88 bo'lar ekan. Xo'p, ana endi ushbu kasrlarimizni umumiy mahrajiga keltiraylik. 20 va 15 sonlariga ekuk topamiz. 20 va 15 ni tub ko'paytiruvchi ajratyapmiz. 20 ni eng kichik tub sondan bo'lishni boshlayapmiz. 2 ga bo'lsam 10, 2 ga bo'lsam 5, 5 ga bo'lsam 1. 20 degani 2 ni kvadrati ko'paygan 5. 15 ni eng kichik tub sondan bo'lishni boshlayapmiz. 2 ga bo'linmaydi, 3 ga bo'lsam 5, 5 ga bo'lsam 1. 15 degani 3 ko'paygan 5. Shu ikkala sonlarning ekuki ikkalasida bor bir xil ko'paytuvchi darajasi kattasi. Ya'ni ekuk 20 va 15 sonlariga ekuk ikkalasida bor bir xili 5, 3 birida va birida yo'q olaveramiz. 2 ni kvadrati birida va birida yo'q bo'lsa ham olaveramiz. 5 kere 3 15, 2 ni kvadrati 4, 15 kere 4 60. Ya'ni yangi kasrlarimiz mahraji 60 dan bo'lar ekan. Ekuki 60 ekan. 60 ni bo'lamiz 20 ga. 3 chiqadi, chiqqanini suratga ko'paytiramiz. 3 kere 3 9. 60 ni bo'lamiz 15 ga. 4 chiqqan suratga ko'paytirsak 8. Mana bu kasrlarimizni umumiy mahrajiga keltirsak, umumiy mahrajiga keltirilgandagi ko'rinishi
mana bunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Ana endi darsimiz 3-qismiga keldik. Ya'ni kasrlarni taqqoslash. E'tibor qilayotgan bo'lsanglar, shu ikkala kasrimizda suratlari bir xil, mahrajlari har xil. Agar kasrlarimizda suratlari bir xil bo'ladigan bo'lsa, qaysi birini mahraji kichkina bo'lsa, shu sonimiz kattaroq son. Buni 5-sinf darsida ham aytganmiz. Men hozir bir qator eslatib qo'yapmiz. Hozir bunda 11 mahraji turgan son bunda kichikroq bo'lgani uchun, 11 bo'lgani uchun, 20 ga ko'ra kichikroq bo'lgani uchun shu kasrimiz bundan ko'ra kattaroq kasr bo'lar ekan. Ana endi kasrlarimiz mahrajlari agar bir xil bo'ladigan bo'lsa, qaysi birini suratda katta son turgan bo'lsa, shunisi katta bo'lar ekan. Demak, bu tarafda turgani kattaroq son bo'ladi. Ana endi shu kasrlarimizni taqqoslaylik. Mahrajlari ham har xil, suratlari ham har xil. Ana endi bir xil mahrajga keltirib olishimiz kerak. Buni mahrajda 2 turibdi, buningda 20 turibdi. Shu ikkalovini mahraji, ya'ni ekoki bo'ladi. Shu ikkala son bir-biriga bo'linadi. Ekoki kattasi, ya'ni 20. 20 ni 2 ga bo'lsam 10, chiqqan suratga ko'paytiradigan bo'lsam 10 kere 5 50 taqsim 20 yu 9 taqsim 20. Ana endi shu kasrlarimizni mahrajlari bir xil, suratlari har xil. Ya'ni suratda qaysi biri katta son turgan bo'lsa, shunisi endi kattaroq son bo'lar ekan. 50 taqsim 20 bundan ko'ra kattaroq son bo'lar ekan. Ana endi keyingi kasrimiz suratlarni har xil, mahraji ham har xil. Suratlarni umumiy bitta suratga olish juda katta ish olib ketadi. Bundan ko'ra mahrajlarni har keltirgan osonroq. Bunda 25, bunda 75. Biri-biriga bo'linadi. 75 ni 25 ga bo'lsam 3. Ushbu kasrimiz endi surat mahrajini 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 33 taqsim 75, 41 taqsim 75. Ana endi mahrajlari bir xil. Suratda qaysi biri katta son turgan bo'lsa, shunisi kattaroq son bo'ladi. Endi bu taraf bunisi, ya'ni o'ng tarafdagisi kattaroq son ekan, o'ng tarafdagi kasrimiz. Ana endi 5-savolni ko'raylik. Qaysi kasr 1 ga yaqin deyapti. Ushbu kasrlarimiz birinchi taqqoslab olaylik. 6 bilan 7 ga ekuk, ya'ni 42. Yangi kasrlarimiz mahraji 42 dan 42 ni bo'lamiz 6 ga 7 bo'ladi. Suratga ko'paytirsak 35. 42 ni bo'lamiz 7 ga 6 bo'ladi. Suratga ko'paytirsak 36. Ana endi ushbu kasrlarimizda bu kattasi o'ng tarafda turgani bo'lar ekan. Ana endi savol, bu yerda bitta savol bo'ladi endi. Kasrlarimizning kattasi 1 ga yaqinmi, kichigi 1 ga yaqinmi? Son o'qib chizamiz. Mana bu joyda taxminan 1 mana bu joyda bo'ladigan bo'lsa, 36 taqsim 42 miz mana shunday joyda. 35 taqsim 42 miz esa taxminan mana shunday joyda. Taxminan yozdim endi. Ya'ni 0 va 1 orasidagi kasrlarimizni mahraji bir xil bo'ladigan bo'lsa, qaysi biri surat katta bo'lsa, shunisi 1 ga yaqinroq son bo'lar ekan. Bizga 1 ga yaqin sonni toping degan, bizga 1 ga yaqin sonimiz 36 taqsim 42. Ana endi har xil mahrajli kasrlarni qo'shish va ayirish. Ushbu kasrlarimizni birini-biridan ayirishimiz uchun umumiy mahrajga keltirishimiz kerak. Bu mahraj shu kalasining ekoki. Bir-biriga bo'linadi, ekoki 8. Ya'ni yangi kasrlarimiz mahraji 8 dan. O'rtada ayruv amal turibdi, bu yerga ayruv qo'ydim. Mahraji 8 turib, 8 bo'lsam 1, suratga ko'paytirsam hech narsa o'zgarmaydi. 8 4 ga bo'lsam 2, suratga ko'paytirsam 2. Ya'ni 2 ga 1 ko'paytirsa 2. Mahrajlari bir xil, umumiy bitta mahrajga olamiz. 7 ayrilgan 2. Mahrajlar bir xil bo'ldi, umumiy bitta mahrajga oldi. 7 dan 2 ni ayirsam 5, mahraji 8. 5 taqsim 8 degan natija bo'lar ekan. Ana endi ushbu ikkoviga 10 ni 5 ga bo'lsam 2, suratga ko'paytiraman. 9 taqsim 10 ayrilgan 6 taqsim 10. Kasrlarimizni mahrajlari bir xil, bitta umumiy mahrajga olamiz. 9 ni ayiramiz 6 ni. 9 dan 6 ni ayirsak 3, mahrajda 10. 10 taqsim 3 degan natija bo'lar ekan. Ana endi ushbu kasrlarimizni ayiraylik. Mahrajlarni umumiy bitta keltirib olamiz. Shu ikkalariga agar ekok topadigan bo'lsak, ekokimiz 60. Ya'ni yangi kasrlarimiz mahraji 60 dan. Ekok topsanglar 60 chiqadi. 60 ni bo'lamiz 20 ga 3, chiqqan suratga ko'paytiramiz. 3 kere 7 21. 60 ni bo'lamiz 30 ga 2, chiqqan suratga ko'paytiradigan bo'lsak 14.
Ana endi mahrajlari bir xil bitta o'ng mahrajga olamiz. 21 dan endi ayiramiz 14 endi suratlarni ayiramiz. Xo'p, 21 dan 14 ayiradigan bo'lsak, 7 mahrajda 60. 7 taqsim 60 degan natija bo'lar ekan. Ana endi ushbu kasrlarimizni qo'shaylik. Ushbu kasrlarimizni qo'shishimiz uchun mahrajlarni bir xil qilib olamiz. 5, 8, 10 sonlariga ekok topadigan bo'lsak, ekokimiz 40 chiqadi. Ya'ni yangi kasrlarimiz mahraji 40 dan 40 da bo'lamiz 5 ga 8 chiqadi. Suratga ko'paytirsak 16. 40 da bo'lamiz 8 ga 5 chiqadi. Suratga ko'paytirsak 15. 40 da bo'lamiz 10 ga 4 chiqadi. Suratga ko'paytirsak 28. Ana endi 10 ga bitta kasrda 10 ga bitta mahrajga olamiz. 16 qo'shilgan 15 qo'shilgan 28. 16 ga 15 ni qo'shsak 31 qo'shilgan 28 taqsim 40. 31 ga 28 ni qo'shsak natijamiz 59. Mahrajda 40. 59 taqsim 40 degan javobga ega bo'lamiz. Aralash kasrlarni qo'shish va ayirish. Endi ushbu ikkala kasrimizni qo'shaylik. Aralash kasrlarimizni. Shu ikkala kasrimizni qo'shishimiz uchun noto'g'ri kasrga o'tib olib qo'shamiz. 4 turibdi, o'zgartirganim yo'q. 4 ga 2 ni ko'paytirsam 8, 3 qo'shsam 11 qo'shilgan. Ana endi ushbu kasrimizni. Mahrajda 4 turibdi, 4 kira 1, 4, 1 qo'ysam 5. 5 taqsim 4. Noto'g'ri kasrlar, aralash kasrlarimizni noto'g'ri kasrga o'tkazib oldik. Ana endi mahrajlari bir xil, suratlarni qo'shib qo'yishimiz qoldi xolos. 11 ga 5 ni qo'shadigan bo'lsak 16. 16 taqsim 4, ya'ni 16 4 ga bo'linadi. 16 4 ga bo'lsak 4 degan javobga ega bo'lamiz. Ana endi keyingi savol. 3,13 dan 1 qo'shilgan 2,5 dan 2. Ushbu ikkala kasrimizni qo'shishimiz uchun birinchi noto'g'ri kasrga o'tib olaylik. Mahrajda 13 turibdi. 13 ga teganim yo'q. 13 ga 3 ko'paytirsak 39, 1 qo'shsak 40. O'rtada qo'shuv omili bor. Qo'shuvni yozib oldim. Keyingisini mahrajda 5. 5 ga 2 ni ko'paytirsak 10, 2 qo'shsak 12. Ana endi ushbu ikkala kasrlarimizga umumiy mahraj beraylik. 13 bilan 13 tub son, 5 ham tub son. Ikkala olsa o'zaro tub son. Shu ikkala tub sonlarimizni umumiy mahraji shu ikkalaning ko'paytmasi. Ya'ni yangi kasrimiz mahraji 13 ko'paygan 5 bo'lar ekan. 13 ko'paygan 5. 13 ko'paygan 5 ni bunga bo'lsam 5 chiqadi, suratga ko'paytiraman. 13 ko'paygan 5 ni bunga bo'lsam 13 chiqadi, suratga ko'paytiraman. Ko'paytirsam 5 kara 40 200. 13 ga 12 ni ko'paytiradigan bo'lsak 13 ko'paygan 12. 2 ga 3 6, 2 ga 1 2, 3 1. Qo'shib beradigan bo'lsak 6 5 156 bo'lar ekan. Ana endi umumiy bitta kasrga olamiz. 13 kara 5 65. 200 qo'shilgan 156. 200 ga 156 ni qo'shadigan bo'lsak 356 taqsim 65 degan natijaga ega bo'lamiz. Xo'p, ana endi ushbu noto'g'ri kasrlarimizni ayiraylik. Birinchi noto'g'ri kasrga o'tib olamiz. Mahrajda 8 turibdi, 8 yozib oldim. 8 kara 9 72. Buni qo'ysam 79. O'rtada ayirma omil bor, ayiruvni qo'ydim. Mahrajda 6 turibdi. 6 ga tegmadik. 6 kara 1 6, 5 qo'ysak 11. Ana endi ushbu kasrlarimizga umumiy mahraj beraylik. 8 bilan 6 ga mahraj, ya'ni ular shu sonlarning ekoki 24 bo'ladi. Ya'ni 24 dan, ya'ni kasrlarimiz mahrajlari 24 dan. 24 bo'lamiz 8 ga 3 chiqadi, chiqqan suratiga. 24 bo'lamiz 6 ga 4 chiqadi, chiqqan suratiga ko'paytiramiz. 3 kara 79 imiz ko'paytirsak 237. 24 bo'lamiz 6 ga 4 chiqdi, ko'paytirsak 44.
237 dan 44 ayirsak 7 dan 4 ayirsam 3. 3 dan 4 ayirolmay bitta qarz olsam 13 dan 4 ayirsam 9. Bu yerda 1 qoldi. 1ni olsak 193 degan natija bo'lar ekan. 193 taqsim 24 degan umumiy javobga ega bo'lamiz. Shu ikkala noto'g'ri kasrlarimizni agar shu ikkala aralash kasrlarimizni ayiradigan bo'lsak, mana bunaqa natijaga ega bo'lamiz ekan. Ana endi oddiy kasrlarni ko'paytirishga bo'lish. Sizlar bilan 5-sinf darsligimizda ko'paytirishga bo'lishni ko'rganimizda qisqartirmagan edik. Ana endi qisqartirib ketamiz. 5 10 ga bo'linadi, ya'ni qisqaradi. Qisqartirsak 2 qoladi. Suratdagi son 3 ta o'zi qoldi. 2 kere 7'miz 14. Yani 3 taqsim 14 degan natijaga ega bo'lamiz. Ana endi keyingisi 15 ni bo'lamiz 3 ga 5. 16 ni bo'lamiz 4 ga 4. Suratda umumiy qolgan narsa 5, mahrajda umumiy qolgan narsa 4. 4 taqsim 5 taqsim 4 degan natijaga ega bo'lamiz. Ana endi ushbu aralash kasrlarimizni ko'paytirishimiz uchun noto'g'ri kasrga o'tib olishimiz kerak. Mahrajda 12 turibdi. 12 kere 5 61 qo'ysak 61 ko'paygan. Mahrajda 13 turibdi. 13 kere 1 13 5 qo'ysak 18. Xo'p, ana endi 18 bilan 18 bilan 12 ni 6 ga qisqartiradigan bo'lsak, bu yerda 3 qoladi, bu yerda 2 qoladi. 61 ga 3 ko'paytiradigan bo'lsak 183, 2 kere 3'imiz 6. 183 taqsim 6 degan natija bo'lar ekan. Javobi 183 taqsim 6. Qilgan ishimiz shu aralash kasrlarimizni noto'g'ri kasrga o'tib oldik. Noto'g'ri kasrga o'tdik va suratdan mahrajni ko'paytirdik. Birinchi qisqartirib olgan holatda. Ana endi ushbu kasrlarimizni bo'lishimiz uchun bo'lish amalidan ko'paytmaga o'tib olamiz ekan. 2 taqsim 5 ko'paygan deb yoza olaman ekan, faqat buni o'rnini alishtirsam 7 taqsim 3. 2 ga 7 ni ko'paytirsam 14, 5 ga 3 ni ko'paytirsam 15. 14 taqsim 15 degan javob bo'lar ekan. Ushbu kasrlarimizni hozir endi bo'lishimiz uchun buni o'rtaga bo'lib olmaldi, ko'paytmaga o'tib olishimiz kerak. 13 taqsim 16 ko'paygan, endi 1 taqsim 26 deb yozib olamiz. Sababi u mahrajda biri bor, biri aslida yozilmaydi. Uni narsaga 1 taqsim 26. 13 bilan 26 qisqaradi, qisqartirsa 2. Suratda umumiy qolgan narsa 1, mahrajda 16 kere 2 32. 1 taqsim 32 degan javob bo'ladi. Endi ushbu noto'g'ri kasrlarimizni bo'laylik. Bo'linmadan ko'paytmaga o'tib olaylik. Birinchi noto'g'ri kasrga o'tib ketaveraylik. Mahrajda 8 turibdi. 8 kere 2 16, 5 qo'ysak 21. Bo'linmani ko'paytmaga o'tkazib olaman, mahrajda 4 turibdi. 4 kere 1 4, 3 qo'ysak 7. Ana endi 4 ni 8 bilan 4 ni qisqartirsak, mahrajda 2 qoldi. 7 bilan 21 bilan 7 ni qisqartirsak 3 qoldi. 7 ga qisqartiramiz. Suratda umumiy qolgan narsa 3, mahrajda umumiy qolgan narsamiz 2. 3 taqsim 2 degan javob bo'lar ekan. 5-sinf darsligimizdagi kasrlar mavzuyimizning birinchi qismini ko'rgan o'quvchi va mana bu 6-sinf darsligimizdagi kasrlar mavzusini, ya'ni davomini, ikkinchi qismini ko'rgan o'quvchi, xudo xolasa kasrlar mavzusida muammosi qolmaydi. Mustaqil ishlash uchun misollarni videoda oxiriga qo'shib qo'yaman. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. E'tiboringlar uchun rahmat.